Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugun sizlarning e'tiboringizga O'zbek shou biznesida o'z o'rniga ega bo'lgan iste'dodli qo'shiqchilardan biri Zulayho Boyxonova haqida ma'lumot beramiz. Zulayho Boyxonova 1963 yil 28 aprel kuni Namangan viloyatida tavallud topdi. 1980 yil maktabni tugatib, 1981 yil Manov Uygur nomidagi Toshkent davlat san'at institutiga musiq drama fakultetini tamamladı. 1986 yil oliygohni bitirdi. Muqimi nomidagi musiqiy va drama teatriga ishga kirdi. Teatrda u juda ko'p spektakllarda bosh rollarni ijro etdi. Teatr san'atida xizmatlari va takrorlamoq qo'shiqlari uchun 1996 yil Zulayho Boyxonova O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan taqdirlandi. 2003 yilda esa O'zbekiston xalq artisti mukofoti bilan taqdirlandi. 2005 yilda Zulayho Boyxonova Madaniyat va sport vazirligi tomonidan Sahnamiz farishtasi nomi bilan taqdirlandi. Undan tashqari xonanda bir qancha davlatlarga gastrol konsert safarlariga ham borgan. Ular AQSh, Fransiya, Belgiya, Polsha, Germaniya, Pokiston, Hindiston, Xitoy, Turkiya, Rossiya Federatsiyalari, Janubiy Koreya, Misr, Saudiya Arabistoni. Hozirgi kunda xonanda ustozi Abduhoshim Ismoilov boshchiligida Ofaring ansamblining xonandasi bo'lib o'z faoliyatini yurgizadi. Do'stlar, videorolik shorti o'z nihoyasiga yetadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va izohlarga o'z fikringizni yozib qoldirishni ham har doimgidek aslo unutmang.